Assalomu qizlar jonlar, yaxshimisizlar, hammanglar tuzimisizlar. Bugun va'da qilganimdek, sizlarga jim firimizni, Teddy jim firimizni boshlaymiz. Men Alize Lana Gold ipidan foydalanaman. 100 gramda 240 ml. 51% akril, 49% shears. Mana ipimiz o'zi shunaqa rangda. Kurchog'imi razmeri 3,5. Ko'rinda. Endi qiladigan ishimiz birinchi rashot. Hisoblaymiz bolani bosh aylanasi. Birinchi. Masalan, bosh aylanasi menda 40 santimetr. Bitta petla, 1 santimetrimda 2ta petla bor menda. Endi hisoblaymiz. 40 santimetr ko'paytiramiz 2ta petlamizga. 80 ta petla bo'ladi. Endi bundan jimfirimizni oldi jichcha ochiq bo'ladi, tugmali. Rasmda turibdi, ko'rdinglar. Agar sizlar ham shunaqa tugmali qilsanglar, hisobda 3ta tugmamiz bir 10 qator bo'lsin, 10 ta petla u yoqdan, 10 ta petla bu yoqdan hisoblab turib, 20 ta petlani olib tashadim men. 60 ta petla bilan boshlayman. Bu 1 yoshgacha bo'lgan bolalarga. Agar sizlar faqat tumaloq yoqa qiladigan bo'lsanglar, tugmasiz boshidan shundaylar kiyadigan sviterda qilib to'qiydigan bo'lsanglar, 80 ta petlani o'zini olasizlar, quruq qilib to'qishda davom ettirasizlar. Endi bir yo'lini hisoblab qo'yaring. Mana men 60 ta 10 ga bo'lib hisoblayman. Doimgidaqa 60 ta ayriyman. Birinchi 4 ta reklam petlamiz. 56. Endi 56 ni bo'lamiz 10 ga. Bu reglanda ajratishimiz uchun 5 u 10 dan 6. Endi orqa uchun 5 u 10 dan 6 ni 3 ga ko'paytiramiz. Bizda 16 hisob. Ya'ni qo'shaman, hozir taxminan hisoblayapman. Oldiga 5 u 6 ni ko'paytiraman 3 ga. Bu ham 16 menimcha. Endi yeng qismiga 5 u 10 dan 6 ni ko'paytiramiz 2 ga. Bu yerda mana hozir 11 chiqadi. 11. Ikkinchi yengda ham 5 u 10 dan 6 ni ko'paytiramiz 2 ga. Bu ham 11 mana. Hisobda shunaqa qilib hisoblab olamiz. Endi bizda qitiqlari bor. Masalan, 16 yu bir narsa, bu ham bir narsa, 11 u bir narsa, bu ham xuddi shundan 2ta petlamiz oshgan. 2ta petlamizni men mana oldiga qo'shib qo'yibman, chunki oldida oldimiz ochiq bo'ladi. 2ta petla qo'shib qo'yaman 18 ta qilib. 18 ni bo'lib qo'yaman 2 ga, oldimiz ochiqligiga 9 ta. Xuddi shunaqa qilib hisoblab olasizlar o'zingizlarnikini. Men mana 60 ta petla terib oldim. 60 ta zanjir oldim. Endi hozir hech qanaqa bo'lmaymiz. Birga bir rezinka to'qishimiz kerak. Birinchi qatorimiz nakitli ustunchalar bilan to'qiladi. Bu biz 60-chi petlamizni ushlab 1 2 ta petla ko'tardim. Zanjir olib shu birinchi petlamdan boshlab to'qib ketaman. Har birini bittadan riyatimizni oxirigacha. Petla terishni bilmagan, nakitli ustuncha to'qishni bilmaganlar, mana nakit olamiz. Petlamizga mana keyingisiga kirgizib, yana nakit olib chiqamiz. Spitsada 3ta bo'ldi. Nakit olamiz, yana pastdan olyapman, olib
Birinci ikide petlanıdan otkizip çıka zaman. Ve petlalarımı tengleyman. İkide kaldı. Nakit olaman yana ikide petladan çıka zaman. Bu mana nakitli üstünce. Hut şu nakitli üstünceden riyatımızı ahire geçe toku boramız. Mana bir qatar toku aldım. Riyatım ahire geçe. Endi 3'te zancir olamız. 1, 2, 3. Ögüramız. Keyingi petladan mana. Qarayizlar. Bunday otsanglar mana 2ta oralig'i bor. Mana shu joydan kirgizib, bu yog'idan chiqaramiz. Va nakit olib chiqamiz. 3ta petla yana. Nakit olib 1-2-talikda to'qiymiz. Nakit olib keyingi 2-talikda to'qiymiz. Bu relyefni stolbi deyiladi yoki 10 petla deyiladi. Yana nakit olamiz. Endi qaranglar, hozirgi daqiqa mana petlamizni bu tomi, bu tarafı var. Bu yerdan olup, bu yoqdan chiqazdik. Yani üstüden orqaga, orqadan tashqariga chiqazdik. Bu 10 petla. Endi işimizi orqasidan, pastdan yuqoriga chiqazib, petlamizni bu tarafıdan yana qaytarib kirgizamiz mana. Nakit olup çıkıp, 3ta petla yana 2 tane nakitdan chiqaramiz, yana 2 ta to'qiymiz. Bu teskari relyefni petla. Xuddi shuna qilib bitta o'ng, bitta teskari qilib riyatimizni oxirigacha to'qib olamiz. Shuna qilib. Agar sizlar sviterda qilib to'qiyotgan bo'lsanglar, zanjir olgandan keyin zanjirlarimiz to'g'rilab turib, ulaysizlar bir-biriga va 3ta zanjir terib, tumaloq qilib to'qib ketasizlar. Mana riyatimizni oxirgi 2ta petlasiga keldik. Bunisi bilan 3-uncisi qaranglar. Nakit olamiz. Teskarisi. Men to'qish bu stol ustunchalarda to'qilish haqida to'liq juda ham podrobni o'rgatganman. Kirib kanalimdan ko'rsanglar bo'ladi albatta, boshqa videolardan. Bunda undaqa to'xtalib o'tmadim. Mana o'ng bilan tugadi va bu yerda mana bizda 3ta boyagi zanjirimiz bor. Uni 3-uncisiga mana kirgizib ilmog'imiz. Bitta oddiy nakitli ustuncha to'qiymiz. Bu bizga kromochni petlamiz hisobda. 1 2 3 zanjir olamiz. Bu yana kromochni petla o'giramiz. Va mana qaranglar hozir teskari petlada boshlanyapti. Bu mana teskari petla. Bu yog'i ham mana teskarida boshlangan. Teskari petlada boshlangan joyini mana teskari qilamiz. To'qiymiz. 10 petlani 10 to'qiymiz. Teskarini teskari to'qiymiz. 10 petlani 10 to'qiymiz. Xuddi shunaqa qilib bu riyatni ham to'qiymiz. O'zingizlarga yoqqan razmerda to'qisizlar. Bu 2 qator, mana 3-uncisi. Men yoki 4 yoki 5 qator to'qiyman. Yana aytib o'tadigan joyim, mana bu yerda men nimaga 20 ta petla chiqarganim aytaman. Men 5 ta qator to'qiyman deb hisoblaganman. Ipimni endi yana ko'raman, balkim 4 taga tushib qolar mana, chunki qalin bo'lib ketsa agar. Lekin 5 ta hisoblaganman. Bu joyda chekasini alohida ishlov beriladi. Har bitta riyatimiz 2ta petladan iborat bo'ladi. 5ta riyatimiz 10ta petlaga teng bo'ladi. 2ta tomoni 10tadan 20ta petla degani. Shuni hisobiga 20ta petla ayirib tashlaganman. Sizlar ham 20ta 5ta qator yoki 4ta qator to'qib kelasizlar birga bir rezinkadan. Mana men 4 qator rezinka to'qib oldim qizlar. Bo'lib oldim buni
sana hozir tushuntiraman. Endi shu joyga kelganda jichi o'zgarish qilamiz. Bu yerda 2 ta 3 ta petlani qo'shib, hali chekamiz tekis chiqishligi uchun qo'shganimiz bilan 61 ta petla bo'ldi umumiy. Avvalgi hisobimiz bo'yicha agar sizlar 1 yoshgacha bo'lgan jijilar uchun, bolachalar uchun to'qiyotgan bo'lsanglar, mana shu hisob bo'yicha to'qib ketarasizlar bo'lib. Agar jichay 1 yoshdan kattaroq bolalarga to'qiyotgan bo'lsanglar, uje sizlar rastok to'qishlarga to'g'ri keladi. Ya'ni orqasini jicha balandroq qilishimiz kerak, chunki orqaga tortilib, jemferi orqaga tortilib, haligi diskomfort yaratmasligi uchun har xil hisoblab ko'rdim. Hozir mana rastok bo'yicha hisoblayapman. 61 ta petladan 4 ta reglan petlani ayirib yubordim. 57 ta petla. 57 ta petlani mana manga o'xshab 10 ga bo'ldim. 55 10 dan 7 ni 3 ga ko'paytirdim. 17 ta 2 ga ko'paytirdim 11 tadan. Endi mana 11 11 2 ta yangi, bittadan 4 ta nimasi reglan petlasi. Endi 17 ta 18 ta 2 ta petlamiz qoldi bizda. Oldi orqaga. Orqadagi bittadan petlani olib oldiga qo'shdim. 10 tadan qilib 18 ta 2 ga bo'lsangiz 9 tadan tushadi. 9 emas, 10 tadan qilib 2 ta petla qo'shdim. Hozir tushuntiraman. Bu yoqdan 2 ta petla ayirib yubordim. Shunda 17 ta emas, 15 ta qoldi petlamiz. Bunga sabab. Sabab men hozir 2 qator rastok to'qiyman. 2 qator. 2 qatorimda bu yerida reglan petlalarimda bittadan petla ko'payadi. Bittadan petla ko'payadi. Bitta qatorda 2 ta petla, 2 ta qatorda 4 ta petla ko'payadi. 2 qatorimda 15 ta petla, 19 ta petlaga aylanib qoladi. Va oldi orqami hisobi tenglashib qoladi. Xo'sh, shuna qilib hisoblab oldim. Endi bo'lib oldim mana oldini 10 ta 11 10 ta qilib 11-siga taqdim reglan petlani. 11 ta qilib 12-siga taqdim. 15 ta qilib 16-siga taqdim. Yana 11 ta qilib 12-si bu yoqda 10 ta petla qoldi. Endi bu ipimizni jicha cho'zib qo'yamiz, tortib qo'yamiz, chunki biz bundan foydalanmaymiz hozir. Endi hozir boshqa. Endi ikkita ip olganmiz, ikkinchi ipimizdan foydalanamiz. Bu ipimizdan. Endi ha, rastokda mana yengimiz 11 ta, 3 ta da 1, 4 ta petlada 1, bu yoqda yana 4 ta petla qoladi. Teng bo'lib oldim. 2 ta nuqta qo'yib oldim men. Hozir tushuntiraman uni ham. Mana yangi ipimizni olamiz. Men 2 qator to'qiganligim uchun, chunki meni bolam hali 1 yosh emas. 1-2 yoshgacha kiyadigan jemfer bo'ladi. Kiyadigan bo'ladi 2 yoshgacha, xullas. Shuning uchun 2 qator rastok to'qiyman. Agar sizlar kattaroqqa to'qiyasizlar, 3 qator rastok to'qiyasizlar, qaranglar. Ipimiz bu tomonda, biz hozir 10 petla bu yoqqa yuramiz. Bu yoqdan boshlaman. 1 2 3 bo'lsa gulimizda, uzorimizda xatolik ketadi. Agar 3 qator to'qisanglar rastokda, bu tarafdan boshlaysizlar, orqasidan teskari qilib pavorotni riyad bilan to'qiymiz biz. Men 2 qator to'qiganim uchun mana 1-chi qator boraman, 2-chi qator qaytaman. 3-chidan уже общий круг qilib olib ketaraman. Mana bu yengimiz, bu reglan petlamiz. Dam boshlab 1 2 mana 3-chi petlaga ipimizni ulaymiz. Ona. Bitta vazdushni petla. Bo'ldi, boshqa narsa qilmaymiz. Ikkinchi petlaga bu ip tig'mani bu yoqqa qo'shib to'qib yuboramiz. Ikkinchi petlaga nakitsiz ustuncha to'qiymiz. Chunki qirg'og'i reski ko'tarilmaslik kerak. 3-chi petlamizga nakitli ustuncha to'qiymiz. Buni yarim ustuncha qilib to'qisak ham bo'ladi. Men nakitli ustuncha qilavordim.
Endi reglan petlamiz 3 tadan turadi. Ya'ni bitta petlaga mana oldim. Bitta petlamizga 3 ta petla to'qiymiz. 1 2 va mana 3. Endi qolgan orqamizdagi 15 ta petlani har birini bittadan to'qiymiz keyingi reglan petlamizgacha. Mana keyingi reglan petlamizga keldik. Buni ham olib turamiz. Bu joyimizga ham 3 ta nakli ustuncha to'qib olamiz. Va keyingi yengimizning 3 ta petlasi, ya'ni birinchi voy, uzr. To'g'ri tushunasizlar, shtativim sinib qopti. Qo'ldan kelgancha olyapman videoga. Birinchisini nakli ustuncha qilib to'qiymiz. Keyingisi biz nakit va birlashtiruvchi соединительный петля. Hozir соединительный петля. Bu joyda mana ipilar düzüp yangitdan ulashishlar mumkin. Bu joydan bilasizlar, men uzishni yomon ko'raman. Petlamizni jicha tortamiz. İpimiz sıxsin. İpimizni olib o'tamiz. Tugunca hosil bo'ladi shunda bu yerda. Ana. Endi mana bu birinchi qatorimiz. O'giramiz bu yog'iga. Sanaymiz keyingi petlamiz 4-chisi dedi. Endi hisoblaymiz. Qarab turasizlar. 1 2 3 mana 4-chi petlamiz. Kurchog'imizni shu joyga kirgizamiz. İpimizi olamiz. Mana petlamizni jicha bo'shatamiz ipimizni, chunki to'qilganda tortishib qolishmaslik kerak. Bitta zanjir olamiz. İkinci petlani nakitsiz ustuncha qilib to'qiymiz. Uchinchi petlani nakitli ustuncha qilib to'qiymiz. To'rtinchisini ham nakitli ustuncha qilib to'qiymiz. Keyingisi mana bu yerdagi 3 ta petlamiz. O'zida to'qiymiz nakitli qilib 1 2 3 va bu yerda reglan petlamiz bor. Reglan petlamiz mana 3 ta keldik. Birinchisini yengiga qo'shiladi bu. Mana bitta nakitli ustuncha. Ikkinchisiga 3 ta to'qiymiz yana. Reglan petlamizni 3 ta petlaning o'rtasidagi petla, ya'ni ikkinchi petlaning ustiga doim 3 ta petla to'qiladi. Shu tariqa reglanimiz kattayib ketadi. Qolgan petlalarni bittadan qilib to'qib, keyingi reglan petlagacha borib olamiz. Mana keldim reglanni petlasiga. Bu yerga ham 3 ta petla to'qiymiz. 3 ta petla to'qidik. Endi o'zi 3 ta petlamiz bor, bitta reglan qo'shilib 4 ta petla bo'lgan. Bu yog'imizda 1 2 3 hamda 4-chi mana niqqa petlamiz. Соединительныйдagi petlamiz. Bu yoqdan endi yana xuddi nariga tomonga o'xshab 4 ta petla qo'shamiz. 1-chi, 2-chi petlalarimiz nakitli ustunchalar. 3-chi petlamiz nakitsiz va oxirgisi соединительный петля bo'ladi. Bitta nakit olib qiyamiz va tortamiz. Bo'ldi. İkinci ipimiz bo'ldi. Bizga kerak yo'q. Olib qo'yamiz endi. Biz bu yerda mana ko'rib turibsizlar. Rostok to'qib oldik. Endi davom ettirib ketamiz. Bu joydan ipimizni o'zining joyiga qaytarib mana o'giramiz. Bitta nakit olib turib, chicha petlamiz tortib, birinchi petlardan boshlab nakitli ustuncha to'qiymiz. 1 2 3
Dört. Beş. Altı. Yedi. Sekiz. Dokuz. Hamda on. Ana. Reglan petlaga keldik. Reglan petlarni yana doimgi daqa 3 ta petla to'qiymiz. Shu ta. Endi yeng petlamiz. Yengimizni men sizlarga hozir to'qib ko'rsatib beraman. 1 2 3 Bu oddiy petlalarimiz va mana 4-chisi. Endi bu yoqdan boshlab bu ipimizni qo'shib to'qib ketamiz. Mana uchdan oldim. Reglan petlamizgacha har birini bittadan to'qib olamiz. Hozir qizim, indamay turing. Kechasi video qilsam qorong'i xira chiqib qolyapti. Kündüz olsam, bollarda ovozi shovqin suron xalaqit qilyapti. Reglan petlagacha kelib olamiz to'qib. Kelib oldik mana. Mana 3 ta petlamiz. Birinchisiga to'qidim, ikkinchisida o'rtasi, ya'ni 3'te nakitli üstünce to'qiymiz. Endi orqa petlamizni qolgan hammasini birga bir qilib, hali har birini üstüge bitadan nakitli üstünçalar bilan to'qib, keyingi reglan petlagacha boramiz. Mana keldim to'qib. Bu joyimizga mana 3'te nakitli üstünçalardan to'qib olamiz. Endi yengimizni yana xuddi shuna qilib bir bitadan har birini to'qiymiz. Bor valeli bu joygacha yetib keldik. Oxirgi reglanimiz bu joyga ham 3 ta to'qiymiz. Va ikkinchi o'ng petlalarimizni o'ng oldi tarafimiz, ya'ni 10 ta petlamiz to'qib olamiz. Oxiriga keldim. Mana oxirida qaranglar, petla tugaganga o'xshaydi, lekin mana 3 bitta petlamiz bor bu yerda. Mana 3 ta nakitli petlamiz. Mana shuni 3-chi zanjiriga bitta to'qiymiz. Mana biz bir qator umumiy riyadda to'qib oldik. Hozir bizda shunaqa ko'rinish, hali jablangan yo'q, chunki endi bir qator to'qildi, lekin ko'ryapsizlarmi, orqasi katta edi o'sha. Endi xuddi shunaqa qilib 4 ta reglan petlalarda eng tevasiga nimadir ilashib qopti. Eng tevasiga 3 tadan petla qilib to'qib, 4 ta joyda ko'paytirish qilib, borib kelib to'qiymiz. Qancha bir 4-5 qator to'qiymiz. Oldi ochiq bo'lgani uchun to'qib olamiz. Men hozir yana bu yoqda ham boshlanishini ko'rsatib beraman. Bitta zanjir olib, petlamizni jiycha tortib, nakit olib, mana birinchisidan boshlab to'qiysizlar. 1 Ey, yotishing. Oxirigacha. Bu yoqda reglanlarda esdan chiqarmaymiz va oxirgi petlarni ham ko'rsatib beraman. Mana umumiyda ikkinchi qatorimni oxirigacha to'qib keldim. Mana oxiridagi petlarni qaranglar, nimaga nakit
anaqa üçlü zəncir alıb kütərməyib ben, çünki çəkəsi cürəyəm çıralı çıxsın deyib. Mənə bu cəyda mənə görəbsələm, bittə buğday çakımız var, oxşayan. Bu bizi birinci pətləyəmiz. Yəni, hazırda axır gibi pətləyəmiz. Şu cəyi kirgizə, mənə kurçoğumuzu, bittə pətləyəm qovalamız. Gördüyüləm, qanaqa tekiz çıxdı. Yəni, bittə nəkit aptırıb. Zəncir aptırıb, cəcə tortamız pətləyəmizi və nəkit alıb. Birinci pətləyədə davam etəmiz. Xud şuna qılıb, reqlam pətləyələrimizi köpəytirib, hər qatarda aldını qanca açmaq çıxsılar. Maksimum qolpa qoyundısı gecə açıladı, yəni orqa və aldı qısmını birləşdirib, qoltuğunu acıratıb, yenglərini, ikdə yenglərini acıratıb, qoltuğunu birləşdirədik onca o geçə, bir-iki qatar qoyun geçə toquladı. Mən yenə bunu körəmiz. Hazırca, hüddü şu yönəliş boyca toquyumuz mənə. Aldı, cici açıq, çünki bu yerdə bizdə planta kitədə bir qatar. Uyaqdan bir qatar, uyaqdan bir qatar bir-birin üstüge çıxadı. Bu tüş görünüşdə min yana adaşmasam bir 5 qatar toqub görüb, yana sizlərgə kürsətəməm. Assalamu aleyküm, mənə toqub gəldim. 6 qatar toqudum, 1, 2, 3, 4, 5, 6 qatar toqudum. 4 qatar rezinqadan kegin, sizlər yana uzilər görəslər. Razmerini, ana. İndi qaladigan işimiz, aldını uje tumalaq qılıb toqışımız gerek, ulaşımız gerek. Bu cəyda mənə, axırgi pətlədən kegin, 3 maddə zəncir alamız. 1, 2, 3 maddə. Və bu tarafımızda mənə birinci pətləmiz var. Şu pətləmizə birləşdirəmiz. Saydın içini pətlə qıla. Saydın içini. Mənə. Bittə nəkit aptırıb. İndi tumalaq qılıb. Daira şəkildə toqu gənimiz bilən, barıb qaytıb toquyumuz. Çünki uzorumuz bir xil çıxış gərək. İndi nəkit alıb, mənə birinci pətlədən başlayıb, toquşda başlayımız. Bizi birinci pətlələrimiz, üçdə zəncirlərimiz. Üçdə zəncirlərimizdən başlayıb, toquyumuz. Mənə. Üçte. Keyingisi mana birinci pitlalarımız ketoradi. Aylantirib toqib kelamiz. Reglanlarda reglan toqib kelamiz. Mana gir aylanib toqib keldim. Oxirgi pitlamni toqdim. Mana bu joydagi pitlamizga birlashtiramiz. Bir tane nakit alıp, ögürüp, bana birinci pitleden başlayıp dokuyumuz. Eğer bunu dokumasıyla pitleyle bitleden kemeye aradık. Hut şuna kılıp, aylandırıp, barıp kaytıp, barıp kaytıp dokuyumuz. Ta ki bizge kereli reglanımızı oyundası torki günce. Mən bu cəydən rezinqə xısaqləməyidir. Bu cəydən boşulab 13-14 cm toquyma. Mənə toqub gəldim. Ulayəndən kəyin 1, 2, 3, 4 1, 2, 3, 4 qədər toqub bən. O məmədə qarab duraslar mənə. Bu cəy reqlanımız boşləngən cəydən boşulab. Bunu qəsəyə soplagəndə mənə 14 cm toqudum. Və keyingi qatarımı mənə reqlan pətləsi gecə toqub barıb aldım mənə. Keyin xısaplayıslar bunu qəsəyə
pirlilerde mana meniki 27. 27 santimetr. Bu degani 55-56 santimetr. Kengroq turadi. Yana bitta maslahat bu joyda aytib ketay. Men hisoblaganda bunga ahamiyat bermayapman. Uzr so'rayman. Bu joyda mana 3ta pitla olganimiz hisobiga bu yerimiz oldimiz jicha kengroq bo'lib qoldi. Buni hech qisi yo'q, bilinmaydi. Chunki oldimiz jicha kattaroq bo'lgani yaxshi baribir. Qorin hisobiga, ko'hrak hisobiga. Lekin sizlar hali boshlamagan bo'lsanglar, oldiga qo'shgan 2ta petlamizni orqaga qo'shib turib to'qinglar. Shunda oldinglar 3ta petla olganimiz bilan to'g'rilanib ketadi. Teng bo'lib ketadi. Mana meniki jicha kattaroq oldi qismi, lekin aytganimdek bu sezilmaydi. Mana 3tali reglan petlamizga keldik. Bittasi to'qinib, mana o'rtadagi reglan petlamizga kirib, nakit olib chiqib, birinchi 2talikni to'qiyman. Nakit olib turib, bu tarafdagi mana 3tali petlamizni o'rtasidagi reglan petlamizga kiraman mana. Uni ham una qilib to'qiyman, birinchi nakitini. Endi kurchog'imizda 3ta petla qoldi. Uchalasini nakit olib birla qilib to'qiyman. Qo'ltiq o'yimimiz birlashdi. Qolganini yana bittadan to'qib ketaveramiz. Keyingi reglangacha. Mana aylandim, orqa tomonimizni to'qib keldim. Yana reglan petlaga keldim, yana nakit olaman. Mana 3tali petlamiz o'rtanchisi. Nakit o'rtadagi petlaga birinchi 2tali petlani kirgizib, yana nakit olib, keyingi reglan petlamizni mana 3ta petla o'rtasidagiga petlamizni kirgizaman. Nakit olib chiqib, birinchi 2talikni birla to'qiymiz mana. Petla 3ta petla bor. Kurchakda 3alasini birla qilib to'qiymiz. Yana birlashdi bu qo'ltig'imiz. Endi qolganini bittaga bitta qilib riyatimiz oxirigacha to'qib boramiz. Oldida mana oldida birlashgan shofimiz ketyapti. Unchalik sezilmaydi ham. Keyin bu yerda applikatsiya bo'ladi, ya'ni oyog'imiz applikatsiyasi bo'ladi. Yana ham bilinmay qoladi. Men hozir bu joygacha to'qib kelaman. Riyatim oxirigacha to'qib keldim mana. Ko'rib turibsizlar, bu petlaga to'qilmaydi. Mana bu yerda 2ta zanjirimiz aniqqa petlamiz bor. Kirgizib sajinitini qilamiz. Bitta vazdushni petla olamiz. Mana o'giramiz. Necha petlani tortib, nakit olib, aynan shu petlani o'ziga mana. Mana shu petlani o'ziga, ko'pchilik bundan boshlab ketadi, unda jilib ketadi. Aniqlar o'rtada tekis ketmaydi. Shu petlamizni o'ziga mana boshlab to'qisizlar. Xuddi shuna qilib, gir aylanib kelib, sajinitini qilib, orqaga qaytib, borib kelib, orqaga qaytib. Shunda uzorimiz bir xilda chiqadi, to'qiladi. Toki belimizni o'zimizga yarasha uzunlikgacha to'qib olamiz. Mana qo'ltiqlarimizni birlashtirib oldim. Shu o'rinda agar sizlarning bolalaringiz kattaroq bo'lsa, yengiga uje qo'shkilar kelmayotgan, lekin beli torlik qilayotgan bo'lsa, bu joyimizda shunchaki bu yerda ulaganimizdaqa 2ta 3ta zanjir olib, keyingi reglan petlardan boshlab nakit ustunga qilib to'qib ketib ulasanglar ham bo'ladi. Unda yana ham jicha kengroq bo'lib yo'q. Kengayadi. Menga shuni o'zi yetganligi uchun meniki ko'hrak aylanasi 50 santimetr, meniki 55-56 santimetr chiqyapti bemalol. Shuning uchun o'zidan uladim. Xuddi shu ko'rinishda to'qib olamiz. Keyingi qismlarda yengni to'qiymiz, oldini to'qiymiz, tugmalarini va oxirgisida applikatsiya to'qiymiz. Bu joyimiz mana shof unaqa bilinmaydi, ko'rib turibsizlar. Pashta shto bilinmaydi. Keyin yana bu joyda katta applikatsiya bo'lganligi uchun yopilib ham ketadi.
Bu mana orqası. Oldini mana bu yerdan farqlaysizlar, ko'rib turibsizlar, tekis petlamiz. Bunaqasiga mana orqasi. Bu yoqqa egilibroq ham turadi, o'zi bilinadi mana. To'qib olamiz. Mana qizlar, men bu yog'ini har bir petlaga bittadan qilib to'qib keldim. Bu joyda birga bir rezinka qildim, ya'ni bitta o'n bitta ters petla to'qidik. Bo'yin qismida to'qigandaqa qilib yana ko'rsatib o'taman. Hozir menda ikkinchi ipimdan shuncha qoldi. Endi bu ipimni mana uzmagan holatda buni ikkinchi tarafdagi ipini chiqazdim. Ichidan ko'pchiligingizlar bilasizlar, ichidan ip chiqaramiz mana. Chiqarib İkinci yengini to'qiymiz. Birinci yengini mana men to'qib qo'ydim. İkinci yengini to'qib, agar oshib qolsa ipim buni tagiga yana bir qator birga bir rezinka to'qib qo'yishim kerak. Endi yengini qana to'qiymiz. Yengini hislar santimetrda qo'ltig'idan boshlab yeng qismigacha, ya'ni mana bunaqa joyigacha o'lchaysizlar. Keyin santimetrga kelgan bu joyda mana santimetrda qo'yib, o'lcham nechta qator bo'lishini hisoblab olsanglar bo'ladi va petlalarni sonini hisoblab, necha marta qisqartirishingizni hisoblaysizlar. Men 12 qator to'qidim, rezinkagacha 3 marta qisqartirish qildim, ya'ni har 4-chi qator 1 2 3 4-chi qator qisqartirish, yana 1 2 3 4-chi qator qisqartirish. Yana 1 2 3 4-chi qator qisqartirishdan keyin birga bir rezinkadan 4 qator to'qidim. Xuddi shuna qilib, endi bu tarafini to'qiymiz. Hozir shtativni o'rnatib olib, iloj boricha ko'rsatib beraman. Shtativim sinib qopti. Demak, boshladik ishimizni. Ikkala qo'ltiqni mana qo'ltiqni mana shu joydan boshlaymiz. Bu joyimiz mana ko'ryapsizlar, mana shunaqa teshik. Hozir shu nomini olib boshlasak, bu joy katta teshik hosil bo'lib qoladi. Shuning uchun ipimizni ushlab olaman. Endi shu mana ikkala petlamiz o'rtasidan chiqqan petla bor, mana bu. Ya'ni qaranglar, mononi bunday qilib pastdagidan olyapman, chunki teshik bo'lmasligi uchun. Shu joyga bitta zanjir olib, endi nakit olib, bitta nakitli ustuncha to'qiyman. Endi keyingi petlam mana shu petla nakitli ustuncha, undan bitta olaman. Nakitli ustuncha to'qiyman. Endi qolgani har biri bittadan. Bu petlamizni qo'shib to'qib ketyapman. Keyin yashirib o'tirmaslik uchun. Ha, yana e'tibor beringlar qizlar, aytish esimdan chiqib qopti. Qaranglar, men shu joyda mana teskari qatorda to'qiganman, tugaganman. Hozir uzor bo'yicha o'ngda to'qishim kerak, shuning uchun mana o'ng bilan boshladim. Bu hozir teskari qatori. Mana o'ng tarafi. Mana hozir o'ng petlada to'qishim kerak. Mana o'ngda to'qiyapman. Qaranglar oldidan. Hozir yana o'giraman, yetib borib bu yoqqa. Xuddi borib kelib to'qiymiz uzorimiz bir xil bo'lishligi uchun. Oxirgacha petlalarimizni mana shunday qilib to'qib kelamiz. Mana to'qib keldim. Menda umumiy hisobda 38 ta petla bor. 37 ta to'qidim. Mana 38-chi petlani to'qiyman. Ikkala taraf yengilar bir xilda bo'lsin, e'tibor beringlar bunga. Va mana bu joyda ikkita hali bitta zanjir olgan petlamiz bor-u, shunga mana kirgizib sajenitsini petla to'qiymiz. Bitta nakit olib, endi o'girib jicha petlamizni jicha tortib mana to'qishda boshlaymiz. Aynan mana shu petlamizni tagidan boshlab to'qiymiz.
bu ikinci qatarımız. İkinci hamda üçüncü qatarda toquymiz. Törüncü qatarda başı ve oxirida qisqartirish qilamiz. O joyini ko'rsatib o'taman. Mana ikinci üçüncü qatar toqib keldim. Bu yerde birlashtiruvchi petlya qildim. Bitta zanjir olib o'giramiz ve petlamiz chicha ko'targan holatida. Birinci mana qisqartirishimizni boshlaymiz. Birinci petlamizga nakit olib chiqib, birinci ikkitalikni to'qiymiz. Yana nakit olib, keyingi petlamizdan nakit olib chiqamiz. Keyingi ikkitalik to'qiymiz. Kurchog'imizda 3 ta petla bor. Endi uchalasini birga to'qiymiz. Qolgan hammasini bittadan, qolgan hamma petlamizni bittadan nakitli ustuncha qilib, riyatimizni oxirigacha to'qib kelamiz. Mana riyatim oxirida 2 ta petla qoldi, ko'rasizmi? 2 ta petla qolguncha to'qib keldim. Nakit olaman. Birinchi petladan nakit chiqazib, yana nakit olib, birinchi 2 ta petlani to'qib oldim. Yana nakit oldim. İkinci petlaga kirgizib nakit chiqazdim va nakit olib ikkalasini birga to'qib oldim. Mana kurchoqda 3 ta petla nakit olib, uchalasini birga chiqazamiz. Bu joyda mana bittaga qisqardi. Va mana yana bu petlamizga sajinitsini qilib bitta zanjir olib o'giramiz. Chicha tortib, mana shu birinchi petladan boshlab yana birinchi qator hisob to'qishni boshlaymiz. Yana 4-chi qatorida qisqartirish qilamiz ikkinchi marta. Yana 4 qator to'qib, 4-chi qatorida 3-chi marta qisqartirish qilgandan keyin sizlar bilan xudo xolasa ko'rishamiz va rezinkaga o'tamiz. To'qib boramiz. Sizlar o'zingizlarning hisobingizda hisoblab to'qisizlar. Bu meni hisobimda, meni razmerimda. Sizlar kattaroqqa to'qayotgan bo'lsangizlar, balkim 4 ta qisqartirish qilasizlar. Uni hisoblaysizlar, bu joyini, petlani qul aylaninglarda santimetrga solib, petlaga solasizlar. Shundan nechta petla qolish kerakligi chiqadi. Variatiylarni hisoblab turib, ashib kerakmas petlarni teng bo'lib olasizlar. Masalan, 6 ta petlarni 12 ga bo'ldi, ya'ni 3 ga. 3 ta joyda 2 tadan petla, 6 ta petla qisqartiryapman. 38 ta petlam 32 ta bo'lib qolyapti. Shunaqa qilib, rezinkagacha mana to'qib kelamiz. Ha, mana qaraysizlar. Hozir 3 marta qisqartirish qildim. 1 2 mana 3-uncisi. 3-uncu qisqartirishdan keyin bir qator oddiy to'qib oldim. Chunki hozir birga bir rezinka qilsak, bu joydagi mana 2 tani bitta qilgan petlalarimiz g'alatiroq bo'lib qoladi. Endi bitta nakit olib turib, mana nakit olib, qizim qochib tur. Mana birinchi petlamizni qornidan olamiz yana. Nakit olib chiqarib, birinchi ikkitalik, ikkinchi ikkitalik. Bo'yin qismida to'qiganimizdagi keyingisini orqadan oldiga qilib chiqazib. Xuddi shunaqa qilib, birga bir rezinka, bitta o'ng, bitta teskari petla qilib to'qib, 4 qator to'qiymiz. Shunaqa qilib, 4 qator to'qiymiz mana. Bu bizi bitta hozirgi oddiy qatorimiz, undan keyingi 1 2 3 mana 4 qator 10 petla bilan tugallanadi. Keyin ipimizni uzamiz. Tayyor. Mana oxiriga teskari petlani qildim. Endi birinchi petlamizni mana sajinitsini petla olib, bitta nakit olib, chicha cho'zib, yana o'girib, nakit olib, bu yoqda mana teskari petlamiz 10 petla bo'lib qoladi. 10 petla qilib to'qib, bu ikkinchi qatorimiz yana 3-chi, 4-chi qatorda to'qib olamiz. Mana to'qib keldim. Endi oxirgi sajinitsini qilib, bitta nakit olib, ipimizni uzamiz. Mana jemferimiz tayyor bo'ldi. Bu yog'i ham. Endi
İkinci ipimden şu kaldı. Hatta yenge de kalkılı. Bu joyga mana birge bir rezinka tokup çıkanman. O'zimga kerakli razmer bo'lgandan keyin sizlar ham 3-4 qator rezinka to'qiysizlar. Bitta o'ng, bitta tez qilib. Teskari. Oxirgi petlam. Va saydini tini qilib turib, bitta nakit olib o'giramiz. Mana nakit. Yana 10 petla qilib to'qishni boshlaymiz. Buni ham to'qib aylantirib kelib, ipimizni uzamiz. Shun bilan shimfirimiz tayyor bo'ldi. Qizlar, oldini tugmasini ko'rsatib o'taman. Hamda bu yerga applikatsiyani keyingi qismda ko'rsatib o'taman.